Avvalambor assalomu alaykum. Men yana hayajonlikda minnatdorchiligimni bildirmoqchi edimki, mana shu dasturni uyushtirganlar, tashkil qilganlar baraka topsin. Savob ish. O'tganlarni Alloh rahmat etsin, joylari jannatda bo'lsin. Ma'lumki, bugun ularning ruhi shod. Chunki shuncha insonlar yig'ilishib xotirlashyapti. Bu katta savob. Endi haqiqatan bu olamdan o'tgan büyük insonlarimdan shunday baxtga ega bo'lganman, shunday sharafga ega bo'lganmanki, muloqotda bo'lganmiz. Muloqotda bo'lish o'zi bir katta baxt, sharaf. Lekin hamkorlik ham qilganmiz. Abdullaka Orif suhbatlarini eshitishdan men shunaqangi hech yodimdan chiqmaydi. Botir akamgilar bilan ularning suhbati tong otar. Qanaqa endi o'shanda bir texnika yo'q ekan, yozib o'rganganman. Bir qandaydir yoki boshqa narsalar bo'lmagan. Erkin aka bilan, Erkin akam bilan Botir akamlarning bo'lgan suhbatlari, ularni haligi hayot to'g'risidagi gaplar, fikrlar, keyin Muhammad Yusuf bilan ko'proq biz ishlaganmiz. Qolaversa mana bugun kungacha ham juda ham xalqimiz yaxshi ko'radi, sevadi bu qo'shuvni. O'zbekiston vatanim menim, Normurod aka Narzullayev bilan yaratgan qo'shig'imiz. Sodda, bir samimiy, juda ham bir yuraydan bo'lgan she'r. O'shaning uchun mana bugun kungacha bo'lmasa ancha bo'ldi bu qo'shiqqa. Biz xalqimiz juda ham maza qilib miriqib eshitishadi. Bu bastakor uchun, ijodkor uchun aytayapman, katta baxt. Endi haqiqatda mana hech tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu xabarni eshitib juda ham hayajonlanib, juda ham Abdumo'bun O'tbosarov qanaqangi bir olijanob inson, qanday bir kamtarin inson, bir shu ko'rishsangiz, suhbatlashsangiz maza qilardingiz-da, joylari jannatda bo'lsin. Endi har kim to'g'risida aytish mumkin juda ham ko'p gaplarda, ularni o'zligicha hammasi betakror iz qoldirgan san'at olamida yoki jurnalistikadami yoki boshqa fan arboblarimi, hammasi juda ham endi shunaqangi qadriyatlarini, shunaqangi bir behisob hissalarini qo'shishgan. Bu mamlakatimizni faxri, mamlakatimizni ko'zi, qoraversa hurmati. Mana qayerga bormasak, qayerdan siz O'zbekistondan. Bu juda ham buyuk millat, buyuk mamlakat. Bunga hammasiga sababchi mana shunaqangi buyuk insonlar xizmat qilishgan, buyuk insonlar o'z hissasini qo'shishgan. Shuning uchun men qayerda bo'lmaylik, shu O'zbekiston to'g'risida qo'shiqlarda aytarkanmiz yoki buni shuni ifodalarkanmiz, buni samimiy yuraydan va faxrlanib buni doimo ijro etamiz. Men haqiqatdan g'ururlanaman, faxrlanaman shunday millatni farzandi bo'lganimdan. Endi eyvoh, hammamizni boshimizda bor narsa endi hali aytganimizdek joylari jannatda bo'lsin. Pok ruhlari shod bo'lsin bularni. Endi mana yoshlarimiz iloji boricha o'z buyuk insonlarini qancha yaxshi bilishsa, yaqin bilishsa, men o'ylaymanki juda ham bir olijanob ish bo'lardi. Yoshlarimiz bilish shart, bilish kerak. Qanaqa mamlakatni, qaysi millatni farzandisan? Qanaqangi insonlarning farzandisan? Navarasisan, avarasisan? Shuni yoshlarimizga iloji boricha shuni biz aytib berishimiz shart. Biz uchun bu ham qarz, ham farz. Mana bugungi dasturga qaytarkanmiz. Mana oddiy dastur, bir uni bir qandaydir endi to'g'ri sidqi dildan samimiy tayyorgarlik ko'rilgan, lekin shuncha odamlarni yig'ilishib mana o'zi birgalikda hamkorlik, birgalik bilan mana sidqi dildan o'tirishi bu katta gap. Shuning uchun yurtimiz tinch bo'lsin, obod bo'lsin.
mana shunaqangi dasturlarni ko'proq qilaylik, o'tganlarni ko'proq xotirlasak, yoshlarimizga ancha bu nima deydi, olijanobli ish bo'lardi. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.